Bekorga Ramka bilan syomkani boshlamadim. Bu Ramka bilan bog'liq bir chiroyli gap gapirmoqchiman. Har narsani haddan oshgani ziyonga o'tadi, zararga o'tadi, foyda bermaydi. Jumladan ayrim ayollarni pokizalikka o'ta ruju qo'yishi ham zarar qiladi. Misol uchun ba'zida uyda kerakli narsalar turgan bo'lsa, ular chiqindiga chiqarib tashlashga harakat qilishadi. Bular o'sha Oppog'oy va 7 gunon multfilmini ko'rgan avlod. O'sha 30-35 yoshlarida bo'lgan ayollar, juvonlar bu multfilmni ko'rib ulg'aygan birinchi avlod bo'ladi va undan keyingi avlod. O'sha Oppog'oy va 7 gunondagi tozalash ishlariga miyasi o'rnashib qolganda kerakli narsalarni ham chiqarib tashlaydi. Bu ramka kerak bo'ladi. Uyni bir chekkasiga qo'yib qo'yganman. Buni foydalanaman, o'zim bir niyat qilganman. Ramkani foydalanaman deb. Bu ham o'sha uyni tozalashga ruju qo'ygan ayollarga bir chiqindiga o'xshab tuyuladi. O'shanaqa ayollarga yuborib qo'yamiz. To'g'ri xulosa qilsin, kerakli narsa joyida tursin.